O'rtoqlar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzoqmisizlar? O'rtoqlar, bitta narsani yetkazib qo'ymoqchiman avtobloger sifatida. Men o'zi avvalambor kim haq bo'lsa, o'shani tarafdori bo'laman va uni yonini olishga harakat qilaman. Bu narsa aynan GAI va haydovchi o'rtasida bo'ladigan bo'lsa, GAI haq bo'lsa, GAI'ning yonini olaman, fuqaro haq bo'lsa, fuqaroning yonini olaman va u uchun qonuniy o'sha ochiqlashga harakat qilaman avtobloger sifatida. Shuni aytmoqchimanki, aziz o'rtoqlar, aziz yurtdoshlar, aziz haydovchilar, hozir aynan faraga letga tadbir ketyapti. Ehtiyot bo'linglar. Aynan bu qo'shtirnoq ichidagi olibda borligi tegishli. Faqat tumankani o'zini yoqib olib, olibda bo'lib ko'chani hech kimga bermay yurgan odamlarga, yoshlarga tegishli, shunaqa sho'pirlarga tegishli. Ehtiyot bo'linglar, faqat tumankani yoqib olib yurmanglar. IPLUS faqat LED zo'rni yoqib, o'zingizlar mazza qilib yuryapsizlar, lekin qarshingizda kelayotgan transport vositasiga juda katta xalaqit beryapsizlar. Bu shariatda ham, bu jamiyatda ham libo qanaqasiga to'g'ri kelmaydi, qonunda ham to'g'ri kelmaydi. Raz o'sha LED yoki nimadir taqaman desanglar, qonun bo'yicha, chubur bandi bo'yicha через lupa, lupani ichida linzasi bo'ladi, linza yorug'likni, o'sh berayotgan yorug'likni tepasini kesib, yorug'likni pastga beradi va yo'lingizni yoritadi u o'sha linza. O'shanda qarama-qarshi kelayotgan transport vositasining ko'ziga tushmaydi o'sha yorug'lik, yorug'lik. Shundoq ekan, aziz o'rtoqlar, o'sha LEDlarga ehtiyot bo'linglar, yoki bo'lsa tartib bilan, standarti bilan mo'jallangan yoritish chiroqlarini qo'yganinglar ma'qul. Nega shu GAI xodimi sizlarni protokol qilsa, GAI xodimini so'kib yurasizlar, bu noto'g'ri narsa. IBlar bormi? Ras chidash kerak yoki tartib bo'yicha qo'yish kerak o'sha moslamalarni. Shuni yetkazib qo'ymoqchiman, keyin yana kunduz kuni tumankani yoqib oladigan olibda borligi tegishli. Tumankani yoqibsan, xo'p. U tumanga qaysi paytda yoqiladi, do'stim? Tumanga u tuman, bekor tuman paytlarda yoqiladi. Keyin tumangaga LED qo'yib olgansan, do'stim, shunaqa bolalar bor oramizda. Ey, GAI mazeni qochiradi, tumangaga LED qo'yib olib, olibdi bo'lib yurma. Tartib bilan, linzasi bilan qo'ygin deyapman. O'shanda yorug'lik hamma yoqqa odamni ko'ziga sachratmaydi-da, yo o'zingni yo'lingni yoritadi. Shunaqa qilib yursin ba'zi bir haydovchilar, shopirlar. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar. Qonunga siz ham, biz ham bo'ysunganimiz hammamizdan foydamiz. Salomat bo'linglar.